Bo'pti, oyim, ketdim. Shoshma. Ro'zg'or qilib kelish kerak. Uyda hech narsa ham qolmadi. Bozorga borib kelasanmi? Kartangizga pul tashlab yuboraman, o'zingiz olib keling. Menga qara. Yana kechasi uxlamadingmi? Yana kompyuter o'yinlarini o'ynagansan a? Necha marta aytdim, shu bekorchi o'yinlaringni qo'ygin deb. Rahmatjon, bolam. Agar kechasi uxlaganimda bozorga o'sha pul ham yo'q edi. Sizda bosh miya saratoni aniqlangan. Bunaqa operatsiya faqat Germaniyada qilinadi. Taxminan 100 ming dollar kerak. U operatsiyasiz. Ahvol juda og'ir. 90 kun vaqtingiz bor. 100 ming dollar. Ha, matematikada bunaqa sonlarni faqat o'quvchilarimga o'rgataman. Lekin aynan mana shunaqa raqamlarni deb.